Malikam. Kelganingizni bilmay qolibman. Shunchalik huzur bilan ishlayotgan edingizki, sizni bezovta qilishni istamadim. Tasavvur qila olasizmi, Malikam? Bu taxta bir daraxtning shoxi paytidaligida ham quruq va qattiq edi. Shunga qaramasdan o'zagidagi suvni shoxlari uchidagi yaproqlargacha yetkazib bera olardi. Naqadar muazzam emasmi? Hayotga sizning ko'zlaringiz bilan boqishni juda ham istardim. Faqatgina o'ylayman. Yaratganning lutfini anglay olmoq uchun o'ylayman.